Necati Şaşmaz ve Özgü Namal Kaşkırlar Mekanı filmde. Rollerde Selçuk Yöntem, Oktay Kaynarca, İpek Tenolcay, Müge Ulusoy, Gürkan Uygun, Osman Vober, Nihat Nikerel, Sefa Zengin, Hande Kazanova, prodüser Osman Sinav. Sen o'rningda bo'lsam, alini qayerdaligini emas, kim ekanligini aniqlashga urinardim. Buni qanday qilaman? Qo'lingdagi hujjat orqali. Ko'rganlaringni unut. Noldan boshla. Hamma narsani, hammani o'rganib chiq. Kimdan boshlayman? Aybdordan. Kim aybdor? Ali. Kim aybdor? Aslan Akbey. Seni o'rningda bo'lsam, qabrdagi Ali emasligini bir joylarga aytgan bo'lardim. Qayerga? Bilmayman. Masalan, matbuotga. Albatta, egasini diqqatini tortadi. Undan shunaqa jahlim chiqqanki, faqat va faqat qiynashni istayman. Qiynolmaysan. U yo'q-ku. Agar shu atrofda meni ko'rib turganini bilsam bormi? Shunaqa qiynaymanki. Qanday? Men o'sha qabrga Alini ko'mdim. Aslo boshqasini qiynash uchun meni qiynama. Haykallaring to'g'ri, Xusrov og'a. Uni gapirtirgani qo'ymading-ku, qanday gapirsin? Surnayda 3 ta teshik bor. Faqatgina o'shalarni bosayapti. Sen ham tomirini bosayapsan. Yo'qotadigan narsam yo'q, yetar endi. Na amerikaliklar, na ruslar, va na qoraxonli otamni o'g'li emas. Nima qilasan? Aytganimdek, nima qiladigan bo'lsam, bir o'zim qilaman, Ziyo aka. Noto'g'ri tushunding. 30 yil keyin, Ziyo. Hissiyotlaring bilan harakat qilyapsan. Qizingni yo'qotding, men ham yo'qotdim. Ammo bu aqlimizga soya solmasligi kerak. Qirda aql quyosh chiqqunicha kerak. Hujjatda guvohning ko'rsatmalaridan kelib chiqib chizilgan ayblanuvchining fotoroboti bor. Sizni yana boshqa savolingiz bormi, afandim? Fotorobot shumi? Ha, afandim. Bo'ldi. Rahmat. Oladiganimizni oldik. Xayrli kech, afandim. Esad, Mitatni kuzatib qo'y. Xo'p bo'ladi. Juratini qara. Meni ham aldashga urinyapti. To'g'ri, mollarni ular olib kelishdi. Xusrov og'a yonida qolishlariga ruxsat berdi. Pala bilan odamlarni saqlab turishdan Xusrov og'aning boshqa maqsadi bormi?
Senga yaxshilik qilganlardan yuz o'girsang, seni og'a deyishmaydi. Xusrov og'ani himoyasidagilar nega bizning ustimizga kelishdi? Og'ani muvozanatini bilishmaydimi yoki biz og'ani muvozanatini buzdikmi? Xusrov og'a hozir biroz siqilib yuribdi. Ishlarga ham, dalaga ham qarayotgani yo'q. U ham menday qizidan ajraldi. Bilmasdim. Bilmay yuraver. Xusrov og'a ularni qulog'idan tortib qo'yadi. Biz gaplashamiz. Yana bir narsa bor. Bu odamlar jang qilib yurgan odamlar. Tog'dan shaharga besabab tushmaydigan odamlar. Bir davlat odami o'ldi. Abbos ustog'li. Ha. Agar bu jinoyatning orqasidan ular chiqsa, Xusrov og'a tepishayotgan fillarning tagida ezilgan bo'ri bo'lmaydi, Bo'lat. Hamma tomon chang to'zon ostida ziyobiy, kim bo'ri, kim fil, kim arslon aniq emas. Og'ani ahvoli aniq. Og'a oldini ko'radi. Faqat orqasini ko'rmasa o'ladi. Efendim, JHT'ning tuzilishini, sxemasini, odamlarini birma-bir aytib o'tibdi. Hozir tashkilot yana faoliyat boshlashga tayyor. Buni faqat men va sen bilasan, Issat. Bu hujjatda yozilganlarni boshqalar bilishsa, arslonlarni o'ldirishadi. Xo'p bo'ladi, efendim. Ularning hammasining yashar joylari, maxfiy ismlari hujjatda yozilgan. Ularning hammasi bilan aloqaga chiq. Bu ikki arslonga jabr bo'ldi. Eng sog'lom odamlari bekorga ketibdi. Ali jondan avtohalokat. Zulfi Yuksel. Shimoliy Iroqda operatsiyada shahid. Bolaligidan katta qilgan arslonlardan ayrilsang nima qilasan? Essat. Vatanim omon bo'lsin deyman. Nima deyapdim, afandim? Yo'q, yo'q, unaqa emas. Vatan deganing mana shu arslonlar. Yana ularni tuqqan arslon onalar. Og'amni buyrug'i bor. Kiribey bilan ham gaplashibdi. Izzatingiz tugayapti. Narsalarini yig'ishtirib, hovlimni bo'shatib qo'yishsin, dedilar. Og'ani o'zi kelib aytsin. Bu gap og'ani gapi, ko'p gapni keragi yo'q. Yaxshilikchi keldinglarmi, yaxshilikchi ketinglar. Bu nima deyapti o'zi? Bor, og'anga ayt. Istalmagan paytda emas, istagan paytimizda ketamiz. Har narsani gapirib jahlimni chiqarma. Ko'zoynagingni sindiraman hozir. Nega taqib yuribsan uni? Xuddi bir narsani qoyillatganday. Yech ko'raylik. Insmisan, jismisan? Faqat o'liklar ko'radi. Endi nima qilamiz? Bizdan katta og'a yo'q. Davrob suramiz.
Hurmatli qoraxonli. Endi bu fikr ayrilig'i emas, yo'l ayrilig'i. Yo'lga birga chiqqanmiz, Xusrov aka. Yo'l tugamasa ayrilik bo'lmaydi. Yo'l qayerda? Menga shuni ayt, Mehmet. Menga ishonmay qo'ydingmi, Xusrov? Odamga ishonma, o'ladi, daraxtga suyanma, quriydi. Sen uchun kimlarni ayamadi? 30 yil ichida teskari qaragan odamlaringizni yo'q qilmadimi? Teskari qaraganlarimizni yo'q qildi, rahmat. Bizga teskari qaraganlar tirik. Kim? Ko'r cho'pon suruvni kuzatishining oxiri jarlikdir, qoraxonli. Ko'rmaganingni qo'y tur. Men senga jarlik bor deyapman. Sen quloqlaringni ham yopib qolding. Eshitmayapsan. Endi menga qara. Gapimni eshit. Bundan buyon na seni xafa qilaman, na o'zimni xafa qildirib qo'yaman. Bundan keyin cho'pon ham menman, suruv ham menman, bo'ri ham menman. Biz yarim yo'lda tashlab ketilmaymiz. Yo'lning oxiri jarlik bo'lsa ham, senga yarashadigani men bilan birga o'sha yerdan pastga qulash bo'ladi. Menga yarashadiganini o'zim ham yaxshi bilaman. Sening darding nima, Xusrov? Nega menga xiyonat qilyapsan? Men eski odatni hurmat qilaman, sen yangiliklarni. Ammo har kuni yangilik meni odatlarimga xiyonat bo'lyapti. Qanaqa odat? Seni odatlaringda birga yo'lga chiqqan do'stingni, 40 yil hamma narsasini bergan ukangni tashlab, boshqalarning yoniga ketish bormi? Qanaqa do'stlik? Qanaqa aka-ukalik? Meni ahmoq deb o'ylayapsanmi? O'sha ko'r testaraga meni professorlarni o'ldirtirmadingmi? Imkon topilgan har fursatda meni pastga urishga urinmadingmi? Seni baron qilgan kim? Oldin shuni ayt. Seni kim taniydi? Sen kim? Darada ot ushlab yurganingda biz odam ushlardik, bilib qo'y. Seni baron qilganlarni odam o'rnida ko'rmasliging xiyonatdir. Qashqirlarida yiqilganni yeyish qonundir. Avtohalokat natijasida hayotdan ko'z yumgan Xusrov Bekir o'g'li dafn etish uchun ona yurti Diyorbakirga jo'natildi. Xusrov Bekir o'g'li aeroportda minglab odamlar tomonidan kutib olindi. U jinoyat olamida giyohvand moddalar savdosi baroni sifatida ma'lum edi. Mashhur razvedkachi Abbos Ustaoğlu o'limida ayblanayotgan Mehmet Erdirek tergov qilish uchun qo'lga olindi. U tergovda bergan ko'rsatmasida Ustaoğlu'ni o'ldirganini tan oldi. Ujatsizlar. Qo'ng'iroq qilib ko'rishishimizni xohladingmi? Men ham endi faqat roz gapingni eshitishni xohlayman. Pochta xonada nima qilayotganding? Aslanbeyni mahalladan bilaman. Ne qara. Politsiyaga shunday deyishini bilganim uchun ularga bu men bilan dedim. Haqiqatni aytadigan bo'lsang eshitay. So'rang, javob beraman. Aslan uchun ishlarmidi? Aslanbey u bilan ishlashni istagandi. Nima deding? Unga davlat bilan ishlagan mafiyachi bo'la olmasligini, davlat bilan ishlamagan esa hech narsa bo'la olmasligini aytdim. Aslanga qanday yordam berarding? Mendan tayinli hech narsa so'ramagandi. Unaqada nega xatni ortidan tushding? Xatda nima yozilgani va uni egasi bilan qiziqdi. Nega men bilan uchrashishni istading? Aslanbeyni Mehmet degan odam o'ldirmaganini bilaman. Qayerdan bilasan? Bu odamni bunday suiqasdni amalga oshira oladigan kuchi yo'q. Aslanni o'ldirgan Mehmetmas Ahmed bo'lsa, sen uchun nima o'zgaradi? Mamlakatda katta razvedkachi o'ldirilsa, mashhur giyohvandchi baronning o'limi haqida aytilsa,
kimdir o'zlariga berilgan maxsus guvohnomalar bilan talon-toroj qilishsa va pochtaxonada qarshimdan siz chiqsangiz, men uchun har qanday nom, har qanday qotil va mazlum muhim. Politsiyaga men bilan birga dedingiz. Siz bilan qanchalik birga ekanligimni bilishga keldim. Seni politsiyaga bildirib qo'ydik, shundaymi? Davlatga qarshi bo'lishdan ko'ra yonida bo'lishni afzal ko'raman. Bundan qo'rqmayman. Faqat davlat ichidagi otishmaning o'rtasida qolishni istamayman. Sendek odam mafiyachi bo'lishi mumkin emas. Seni kim tarbiyaladi? Ko'cha. Ko'chada tarbiyalashmaydi, o'ldirishadi. Xatda Aslanbek qotili haqida yozibdimi? U yozmabdi. O'zim chizdim. Menga qachon to'qib berasan, Dilora? Bilaman, ammo men ham xohlayapman. Oyimniki bilan bir xil bo'lsin. Unaqa qaramang, oyi. Tuzalibsiz ham to'qib berasiz. Eng ko'p nimani sog'inasiz, oyi? Men yoningizdaman. Meni quchoqlash o'rniga nega bu tumorni quchoqlaysiz? Davlat odami davlat odamini o'ldirish uchun buyruqni kimdan oladi? Buni faqatgina buyruq olgan odam biladi. Kuchingiz yetadi-ku. Nega ijrochisidan asl qotilni aniqlamayapsiz? Men ushlasam vaziyat chalkashib ketadi. Sichqonning ming tanga bo'lib ketadi. Sen ushlaysan, men so'roq qilaman. Davlat guvohnomasi bilan yurgan odamlarga tegmayman. Sen bu shaqollarni bizga olib kelsang, guvohnomasini tortib olamiz. Davlat bergan vazifadan qochib bo'lmaydi. Biz bilanmisan, yo yo'qmi? Birinchi ishingiz. Xusrov Bekir o'g'li avtohalokatda hayotdan ko'z yumdi. Bilaman afandim, matbuotdan kuzatdim. Avariya haqida surishtiring. Natijasini birga muhokama qilamiz. Avariya bo'lmagan deb shubhalanyapsizmi? Xusrov og'a meni ham mijozim, ham yaqin do'stim edi. Oilasi katta. Avariya tafsilotlari haqida ularga biz yetkazamiz. Kechgacha vaqtingiz bor, Jonon xonim. Operatsiya haqida Memati og'alar bilishganimi? Boshini bilishadi. Oxirinichi? Xush kelibsiz. Yangi makon omad keltirsin, og'a. Rahmat. Bunaqa dabdabani nima keragi bor edi, jiyan? Ko'z degan narsa bor. Og'a aytdi, biz bajardik, og'a. Menga juda yoqdi.
Po'lat og'am baraka topsinlar. Fantaziyalari bor-da. Senga to'y tomosha bo'lsa bo'lgani. Tog'a, ko'p pul sarfla deganmi? Xavfsizlik bo'yicha oynali binodan yaxshiroq. Yunonlar bilan jang qilayotganimiz yo'q, jiyan. Osmondamizmi, yer tagidamizmi desak. Bu yer hammani ishtahasini ochadi. Og'a kelyaptilar. Chiroyli bo'pti. Yaratganning marhamati bilan chiroyli narsalarni sevamiz, Polat og'a. Qalay bo'pti, og'a? Usmonliklar inqirozga yuz tutishganida bog'chi saroyini qurishgan ekan. Juda chiroyli bo'pti, jiyan. Bir marta bo'lsa ham yomon niyat qilmasangiz-chi, og'a. Fe'lim shunaqa, tajribam ko'p. Qo'llaringiz dard ko'rmasin, Mematiy. Rahmat, og'a. Film nodavlat telekompaniyalar teletarmog'i dublyaj studiyasida o'zbek tiliga o'girildi. Tarjimon Nurilla Abdullayev. Filmga aktyorlardan Afzal Rafiqov, Sanjar Sadullayev, Mohira Nurmatova ovoz berishgan. Rejissyor Shamsiddin Husomiddinov, ovoz rejissyorlari Zarif Yo'ldoshev, Pavel Karpov, prodyuser Shahnoza Ahmedova.